Kollejlarga, maktablarga suhbat qilib bergani borsak, namoz o'qiguvchi o'qituvchi bo'lsa, bizni borishimizni eshitib, bitta choynakda choy, ikkita piyola qilib, xonasiga olib kirib, bir piyola choy ichib, gaplashib tursak, haligilar bilan savol aytishardi. Bolalarda, qizlarda bir ajoyib savollar bo'ladi. Bir qiz bir kun savol berib qoldiki: "Ustoz, ustoz, otasiga, onasiga bildirmasdan Qur'on yodlasa bo'ladimi?" "Ha, deyishga dedimu," deydi, "3 kun halovatim bo'lmasa ya," deydi. "Nimaga bildirmaydi? Ha, bildirsa otasi, onasi xursand bo'ladi-ku. Farzandim Qur'on o'qiyapti, bas yodlayotgan bo'lsa deb xursand bo'ladi-yu" deb 3 kun yo yahudiymikin, yo nasroniymikin, yo Qur'onga qarshi ateistmikin? Nima ekan, nimaga bu Qur'onni ota-onasiga bildirmaskin deb 3-kuni darsga borsam, u qiz ham kelibdi deydi. "Qizim, o'tgan safar savol beruvdingiz, men javob beruvdim. Nima, siz ota-onangizga bildirmasdan Qur'on yodlasam maylimi dedingiz, men xo'p dedim-u. Nima, ota-onangiz yahudiy yo nasroniy yo ateistmi?" "Yo'q, alhamdulillah, musulmon. Biznikida namoz o'qiladi." "Nimaga bildirmasdan Qur'on yodlayman dedingiz?" desam, bir yig'lab oldida, bir yig'lab turib, o'zini to'xtatib, qiyomat kunida farzandiga Qur'on yodlatganlarga 70 ming qirrali toj berilar ekan. Har bir qirrasida gavhar bo'lar ekan. Agar u gavharni nurini ninani uchchalik dunyoga chiqariladigan bo'lsa, hamma yo'qni so'litib qo'yar ekan. Va 70 ming farishta ko'tarib turadigan nurdan bo'lgan taxtiravon berilar ekan. Mani ham otam bilan onamni oldilariga 70 ming qirrali, har bir qirrasida gavhari bo'lgan va nurdan bo'lgan taxtiravonni olib kelib, mukofot qutlug' bo'lsin deyishsa, muborak bo'lsin deyishsa, otam bilan onam mani farzandlarim Qur'on yodlamagan. Bu farzandlariga Qur'on yodlatganlarni mukofoti, adashyapsizlar, oboringlar deyishsa, Alloh taolo tarafidan sizni falonsani, falonchi qizing sizlarga bildirmasdan Qur'on yodlagan edi. Shuni mukofoti desa, otam bilan onamni ko'zidan xursandchilik yoshini oqishini xohlayman. Shuning uchun bildirmasdan yodlasam bo'ladimi dedim. 29 pora yodlab qo'ydim debdi, qarang. 29 pora yodlab qo'ydim. Bir o'tirganda 29 porani o'qib beradigan bo'ldim. Chunki yodlab, takror qilib, yodlab, takror qilib mana shu holatga yetib keldi. Oz qoldi domla deb, shuning uchun so'ragan edim debdi-da. Bir o'ylab ko'ringki, ikki qatordan yodlasa 17 yilda yodlab bo'lar ekan. Nechiga kirdik? Bir otamizga yo onamizga qiyomat kunida bir nurdan bo'lgan toj kiygizadigan biror sabab, amal bormikin? Men shuni qilsam, onamga, otamga kiygizsam deb biz o'g'il bo'lib turib o'ylaganmizmi? Qiz bola ekanda.